keksayaman, nima bo'pti? Hammasi asta sekin eskirar. Shapka, palto ham eskiradi. Uyu yo'llar ham xiralashar. Mebel oynalar eskiradi. Film qurol, hatto pesalar eskirar. Eshkaksiz qayiq ham, temir ham chidamaydi basar. Sevganlarimiz ham keksayar. Sokin qadamlar bilan ketar. Birodarlikda yonida bo'lgan, endi ko'z oldimda faqat xoch turar. Kamayib borar doiramiz, qo'ng'iroqlar qisqa bo'lib qolar. Bir do'st ketdi, ikkinchisi tunlarni bizga g'amgin qoldirar. Onalar osmonga uchib ketar, yuzlar tuman ichida erir. Faqat sevgili ko'zlari qarar, eski rasmdan jimjit tikilir. Dunyo o'zgardi, begona bo'ldi, boshqa qo'shiqlar, bayroqlar endi. Biz o'tmish ortidan chopamiz, qog'ozda xotirani o'chirib. Yillar o'tsin, sochlar oqarsin, ammo jon hali ham yoshdir go'yo. O'chmaydigan olov ichida hali ham yonar, tinmaydi u yo'q. Biz yerda qolamiz ular uchun, kimlar tongni ko'ra olmadi. Issiq iz qoldirib zal ichida, oldinga intilamiz nur sari. Men keksayaman, bo'lsin mayli, xiyonat qilmadim. O'z sovg'am bilan, o'z yo'lim bilan, ko'zlarda g'am muzlab qolsa ham, yo'lim uchun Xudoga javob beraman. Ha, men keksayaman, nima bo'pti? Ammo jonim pokiza qoldi-ku. Keling duo qilaylik o'sha zotlar uchun, kimlar hayot tezligiga dosh bera olmadi. Keling duo qilaylik o'sha zotlar uchun, kimlar bugun oramizda yo'q edi. Kimlar yer yuzidagi yugurishni tugatdi va Allohning nuriga yetib bordi. Ha, men keksayaman, nima bo'pti? Ammo jonim pokiza qoldi-ku. Zamon o'tadi, aylanar dunyo, har kim o'z yo'lin topadi. Karimjon, yurakda qolgan mehru vafodan hech qachon uzilmas e'tiqod arqon. Garchi keksaysan, nima bo'pti ey? Pok niyating bilan yasha.